Ya Robbim, bizlarni qabrda yolg'izlatib qo'yma, umrimiz tugab boryapti, ya Robbim. Qabrga borar bir amalimiz yo'q, ya Robbim. Nima bilan keldik, ey bandam desang, ya Robbim, nima deymiz seni savollaringga? Qaysi amalimizni, ya Robbil alamin, mana shu amal bilan keldik deymiz. Ya Robbim, seni oldingda hijolatlimiz. Bizga bergan ne'matlaringni shukrini ado qilmadik, ya Robbim. Bizga bergan yaxshiliklarini qadriga yetmadik, ya Robbim. Qilma degan amallaringni qildik, ya Robbim. Qil deganlaringni tark qildik, ya Robbim. Bizlarni kechir, ya Robbim. Ya Robbim, ertaga qabrda seni maloikalaring kirib, bizlarni so'roq savol qilgan paytda ham bizlarni yolg'izlatib qo'ymagin, ya Robbim. Qabrda ham, dunyoda ham, oxiratda ham sendan boshqa hojamiz, volimiz yo'q, ya Robbim. Ana shu paytlarda bizlarga o'zing rahmating bilan nazar qilgin. Ana shu paytda bizlarga o'zing shafqating bilan nazar qilgin, ya Robbim. Ya Robbil alamin, qabr azobidan qo'rqamiz. Ya Robbim, qabrdagi lahatdagi hayotdan qo'rqamiz, ya Robbim. Ya Robbim, seni jahannamdagi azobingdan, seni qahru g'azabingdan qo'rqamiz. Ya Robbil alamin, bizlarga yaxshiliklaringni ko'rsatgin, ya Robbim. Bizlarga g'azab qilmagin, ya Robbil alamin. Bizlarni qabrda azoblab qo'ymagin, ya Robbim. Bizlarni jahannamda azoblab qo'ymagin, ya Robbil alamin. Sendan yolvorib so'raymiz. Ya Robbim, bizlarni dunyoda qalbi gumroh bo'lgan, nafsi hokim bo'lgan, dunyoga muhabbat qilgan bandalaringdan qilib qo'ymagin, ya Robbim. Mana shu joyda qilayotgan har bitta ibodatlarimizni, yurtimizda qilgan har bitta yaxshi amallarimizni dargohi ilohingdagi eng maqbul amallardan qilgin, ya Robbil alamin. Qalblari ochilgan, taqvo degan liboslarni kiygan, seni va maloikalaringni huzurida sen tomoningdan maqtalgan bandalaringdan qilgin bizlarni, ya Robbil alamin.